Endi men ko'p yillardan beri shu o'toq tijorat o'tog'ida bo'lsa azob shaklida shunday faoliyat qilib kelganman. U aloqaiki tijoratga bor yu aloqaiki shu baxsh iqtisodiga bor edi. Shu sohaga faoliyat qilib keldik va yillar tajribamdan va ham tahsilotiki bizda bor edi. O'shular bois bo'ldiki bu yerga mana shu o'toqda mas'uliyatiga yuqori martabali joylariga kelsak, Xudoga shukur, bugun ba'd az suquti nizomi jamhuriyat toza nizomda biz avvalin kasoydiki bir 3-4 kishi o'toq tijoratni kelib ochdik, darvozasini ochdik. Biz ko'shish qildikki shu faoliyatoy iqtisodi shu sirkal iqtisodi to'xtab qolmasin. Nima uchun? Bu yerdan bizni millatimiz, xalqimiz zarar ko'rmaydi va biz shu mas'uliyat o'zimizga mas'uliyat bildik va shu mas'uliyatni qabul qildik. To shu faoliyat tijorati to'xtab qolmaydi deb tamomi talab shu kurslarimizni qildik. Xudoga shukur bu mavzuga ham biz muvaffaq bo'ldik. Faoliyatoy tijorat, varidot, sodirot hiçbir qachon tavaqquf qilmadi. Bashakil oldi to'bungacha idoma yetib kelmoqda. Endi mana siz Afg'oniston iqtisodiy bo'hron bilan yuzma-yuz bo'lgan bir paytda bu mas'uliyatni olgansiz va hozir endi ishlaringiz qanday ilgari ketyaptir? Na sobiqdan na oldidan bir kishvar iqtisodiy emas edik. Afg'oniston bir kishvar iqtisodiy bo'lsa biz aytsakki tozalikda iqtisod buzildi yo sobiqda iqtisod hiçbir zamon biz kishvar iqtisodiy emas edik va fe'lan ham Afg'onistonda iqtisodining buzilishi ko'p avomillari bor. Masalan, ba'zilar tashqaridan buni gapiradi, vaqtiki bu tijorat ichiga bo'lsangiz mavzuot uzun yillar tajribangiz bo'lsa buni bilasiz. Masalan, bizni iqtisodimizni buzilishi 2014'tan boshladi. 2014'tan boshladi va Kuruno Afg'onistondagi mamlakatlarga Kuruno eng katta zarbalarni vorid qildi. Nima uchun deganda Afg'oniston hamma narsasini xorij mamlakatdan vorid qilaydi. O'sha uchun ishlar to'xtab qoldi, borish kelishlar buzildi. Bir katta zarba yo mushkul shu Kuruno ijod qildi va o'tgan davlat zamonida boshqa masalan mushkuloti amniyati bor edi. Mushkulotiki masalan rishvat u byurokrasiya bu mavzular hammasi bular iqtisodni nima bilasizku sarmoyagozorni qochiradi bular. Bular mustaqim ta'siroti bor va ba'd az suquti jamhuriyat nima hukumati Imorat Islomini kelishimi bilan mushkulotiki bor bizni borish kelishlarda boshqa mamlakatlarga mushkulotimiz bor. Ha, viza olish mushkuloti bor tojilarimizning. Borish kelishlarda mushkulot bor. Ushlam hammasi iqtisodga mustaqim ta'sir qiladi. Mana shu masoyil siyosiy hal bo'lmagan agar shular hal bo'lsa bizning ko'proq mushkulotlarimiz hal va tijoriy mushkulotlarimiz hal bo'ladi. Ammo bari fe'lan ki Afg'onistonda ba'd az ki bizlar shu fe'lan o'rtoq tijoratdan nimoyandalik qilamiz, tojirlardan nimoyandalik qilamiz. Yaxshi jambalar ham bor tijorat uchun. Musbat jambalar bor, pozitiv jambalar bor. Misoliga hozir masalan raqobatoy tijorati varidot sodirotga masoviy bo'lgan masalan har tojirki bir nimaiki tijoriy amalga olib keladi. Gumruklarda hamma masovyona mosul qiladi, moliya beradi, mosul beradi. Hech kim mafiyalik ishlar qilolmaydi. Va bir yam har viloyatga borib mollarimizni biz marketing qila olamiz. Hamma viloyatlarga amniyat bor, boraveramiz, marketing qila olamiz. Ya'ni bu yaxshi tomonlari. Rahimiy janoblarim, siz aytdingizki, bizning bordi keldi uchun mushkulotlarimiz bor, viza masalasi. Endi buni hal yo'li nima? Buni bunday ketaversa, bu yana ham vaziyat yomonlashib ketmaydimi? Tabiiyki shu iqtisodiy mavzularga ta'sir qilib turibdi. Misol ba'zi davlatlar yaxshi, ba'zi davlatlar Afg'onistonga doim tijoratni siyosat bilan alohida tutdilar va tijoriy vizalarni yopib qo'ymadi. Ammo ko'p mana qiyin tekshirishlardan so'ng viza beradi. Hozir ham ba'zi mamlakatlar viza beradi, ammo ba'zilari hech viza bermaydi. Shart sharoitga masalan barobar bo'lsin dedi. Ammo har tojirimiz ham shart sharoitga barobar emas ki shart sharoiti vizaga barobar bo'lsa. Agar vaziyat normal manvolga pesh ketsa, bizda har tojirimiz kichik misol katta sarmoyadorimiz va o'rta sarmoyagozor, kichik sarmoyagozor har qaysilari borish kelishlariga bir muammo problem bo'lmasa, u zamon iqtisod
yaxshi shaklga davron qiladi. Har kim bu nimadan o'zini nasibini oladi bu ishdan. Ammo fe'lan masalan bizni har tojirimiz xohlagan vaqtida bir tijoriy faoliyat uchun xorijga borib kelolmaydi, mushkulotlarga duchor. O'shani biz har doim fe'li davlatimiz davlatga peshnodlar qilganmizki, boyat gapirilsa tojirlarda viza mavzulari cho'zilsa va kelgan masalan ba'zi paytlar ko'p vaqtlar mana shu davlatlardan hayatlar keladi. Vazirlar saviyasida, umuminlar saviyasida tojirlar nimasida biz buni har doim aytamiz. Bizga haqiqat tojirlarni vizasiga bir qulaylik ketirsa izlar, chunki bizni mavzuot iqtisodiga bunga zaruratimiz bor. Deb buni har doim biz peshnod qilib, biz bais mas'ul mo'ynda buni har doim aytib turibmiz. Umidvorman ba'zilari cho'zilyapti, o'zi natija beryotibdi ba'zi joylar. Ki vizalarga suvlatlar keladi, osonliklar, qulayliklar keladi. Umidvormanki, bular ko'paysa u vaziyat normalga qaytsa. Endi mana siz aytyapsizki, bu asosiy muammo qanday ta'sir qilgan mana shu tijorat sohasida? Pokistonda masalan yo'lni kelayotgan yil necha marta bog'lagani yo'ldi, eng katta bir bizning sodirotimizga katta zarar berdi. Sodirotimiz masalan bu yil biroz tushdi. Sababi faqat shu edi. Necha marta yo'lni yopdi. Yo ana buni har mavzuot iqtisodiga, ekonomik masalalarga yo'lni yopilishi bularni o'zi o'z boshiga bir mushkul iqtisodi kishvar uchun. Ammo ba'zan biz qo'limizdan kelgan faoliyatlarda, qo'limizdan kelgan ma'lumotni birlashtirish tojirlarda ogoydelik bu ishlarni qildik. Alhamdulillah biz sodirotga yana shu 2 yilga sodirot mezonimiz yuqori ketgan. Buni endi siz aytyapsizki, sodirot mezoni ham yuqori ketgan. Keyin oldinroq suhbatlaringizda sizning iddao qilishingizcha mafiyoviy shakldan chiqarilgan hozir shu zo'rman shaxslar aralashmaydi dedingiz. Endi bu qanchalik ta'sir qilgan bu tijorat sohasida, keyin mana bu sodirot va voridot bo'limida? Misol biz o'tgan davlatda ham shorga bor edik, bu davlatda ham bormiz. O'tgan davlatda misoliga biz hatto bir shorga yurishimiz mushkul edi, qo'rqib yurar edik. Hozir masalan shu qo'rqlar bu bir haqiqat. Biz shu kishvarda shodir zindaliklar bu haqiqat. Bir qo'rqish yo'q masalan, biz boramiz. Yo har bir viloyatga borib aytganimdek marketing qila olamiz. Misoliga shu hozir dehqonlarimiz ekishlari yaxshi, shu dehqonning ekishi mahsuloti ziroati, mahsuloti paydovor vataniki biz sodirotimiz taqriban 2 milliard dollarga yetishib bordi yillik shu hozir o'tgan davlatga ko'ra. Bular nima? Hammasi shu amniyat shularni natijasi. Agarchi shunday bir vaziyat bo'ronida tabiiyki bir nizomni suquti, toza bir nizomni nima kelishi, ishga boshlashi bu har dunyoni har qayerda bo'lsa mushkulot iqtisodi vujudga keltiradi. Ammo dar kul misol men o'z jamiyamiz tijorat tojirlar jamiyasi bo'yicha agar gaplashsam biz fe'li davlatga tojirlarga juda katta nima ko'rsatadi, ya'ni bir ehtirom ko'zimdan yo katta bir joygoh tojirlarga ko'radilar va tojirlarni uchun bizlar ham har doim biz bu yangi davlat bilan hukumat bilan mashvaralarimiz bor, iqtisodiy mashvaralarimiz bor, tabodil nazar nimalarimiz bor va tojlarga ko'p qulayliklar ham sog'lagan toza davlat. Ana bu bir haqiqat. Misol hozirgi bo'lsa Afg'onistonda agar siz bilsangiz pasport olish biroz navbat ko'p oylar navbatga o'tirishingiz kerak, ammo fe'lan tojlarda masalan pasport qulayligi bor. Masalan biz 3 kunda pasport olamiz tojlar. Yo misol muammo edimi? Avval ham shunday qulaylik bor edi raymisi. Eski davlatda yo'q. Eski davlatda men shunday bir qulaylik bo'lsa men eshitganim yo'q, o'zim shaxsan eshitganim yo'q. Ammo bu davlatga misol idora ishlarga borsak bizlarga avlaviyat beradi, birinchilik beradi tojirlarga. Mana shunday suvlatlar bor va biz ham shu mavzu uchun biz ham qo'limizdan kelgan baysi bir afg'on uchun, baysi bir afg'on, baysi bir millat. Bu men o'zim shu yerga qolishimni sabablari shuki biz mas'uliyat bo'yicha qabul qilsak, millatimizga bo'yicha xizmat qilsak, mardimizga xizmat qilsak va mardimiz shu bo'ronli iqtisodni qanday ularni chiqaramiz. Men ilgaroq sizga aytib o'tdim, biz 1-2 kunlardan bizni tojirlar bir necha bir tadod tojirlar yig'ildik, o'toq to'shdik. Biz dafatan dislokor bo'ldik u shu charxi iqtisodini turgani ijoza bermadik. Shuni yurgizdik toki millatimiz bundan zarar ko'rmasin.
va bundan so'ng biz nima mas'uliyatiki bizning marbutimiz bo'ladi, qo'limizdan kelganicha millatimiz uchun, mardimiz uchun qo'ldan kelgan xizmat qilish uchun tayyormiz va shu mas'uliyatni qabul qildik va biz shu nimalardan chiqmadik, kishvardan, mamlakatdan chiqmadik, agarchi chiqish imkoniyatimiz bor edi, chiqmadik, shu yerda qoldik, mardimiz bilan bo'ldik, millatimiz bilan bo'ldik. Inshaalloh bundan so'ng ham millatimiz, mardimizni yonidamiz, qo'limizdan kelganicha, agar kichikmi kattami, biz qo'limizdan kelgan xizmatni qilish uchun tayyormiz. Rahim janoblar, mana siz oldinroq aytdingiz qulayliklar kelgan, lekin ba'zi bir tushorlar aytyaptirki, shu mushkulotlar bor, hanuz ham katta katta qiyinchiliklar bor. Ko'proq bu shu Tolibon hokimiyatda shu ba'zi bir idoralarda kelgan odamlar ishni yaxshi bilmaydi, o'sha uchun biz qiyinchilikka qolamiz. Boshqa tomondan mana shu gumburiki tariflar ko'tarilgan degan shikoyatlar bor. Endi bu borada nima deysiz? Endi bundoq bir yolg'iz soy bundoq bir so'z borki, har bir kishvarga, bir hatto ba'zi mamlakatlarga, biz sizlar shohidmiz, bir rais jamur tag'in qiladi, xususan osiyoviy mamlakatlarga. Bir rais jamur tag'in qilsa, toza rais jamur kelsa, 6 oy, 1 yil shu toza kabinet quradi, u toza tayinot bo'ladi, ular ishga o'rganadi, 1 yil, 2 yil shu vaqt o'tib ketadi. Biz sizlar, sizni o'zingiz ham Afg'onistonda edingiz, shu Ashraf G'aniki nimaga keldi, qudratga keldi, biz sizlar shohidmiz, 2 yil shunaqa bir sardargumi bir vaziyat bor edi. Shundoq shu hozir hamki bu toza hukumat ham kelibdi, bular ham misol bu mavzuot idoraga tabiiyki to balad bo'ladi, to kontrol solinadi, bir nizom suqut qilgan, toza bir tashkil qurilgan, bular to pesh ketadi. Inson bir uydan bir uyga ko'chib borsa, 6 oyga 1 yilga nima adaptatsion sog'lolmaydi. O'sha uchun tabiiyki mushkulotlar bor, man aytmaymanki mushkulotlar yo'q, mushkulotlar bor, ammo tijoriy bo'yicha, iqtisodiy bo'yicha biz nima mushkulot bo'lsa, agar tojirlar bizga peshniyot qilsa, o'rtoq tijoratga, biz har doim uni biduni qaysi sansur rahbariy hukumati tozaga yetishtiramiz va bu mavzu bu boraga har doim tabod nazar qilganmiz, bir qismini hal ham qilgan. Misol, agar aytsak, tarifoy gumruki ko'tarilgan, misol tarifoy gumruk ham manimcha uncha ko'tarilgani yo'q, kaysa ko'tarilgan avvaldan eski davlatda shu moliyani tamoman ololmar edi. Endi bo'lsa tamom moliyani hozir oladi. Misoliga, manim bilishimcha tariflarga tushish kelgan, masalan mana shu mavod g'izoiga 2 fisatdan yarim fisatga hozir nima kelgan, mas'uliy Ne gumruk avval yarim 2 fisatga. fisat, hozir yarım fisat, shunday mi? Bale, masalan qimmati, yo'q, man astag'firullah, qimmati gumrukini 100 dollarga tushirgan shu mavod g'izoiga. Nima bo'lsa bo'lsin 100 dollarga tushirgan. 100 dollarni 100 dan mosul qiladi. Va buni o'zi bir Yani avval nimani qanday edi, tahfizi. rahimi janoblar, bu avval qanday edi? Avval masalan siz, avval nimaiki sizni bijagingiz shu yo invoysingiz bo'lsa, masalan bir tunni agar 350 dollar olsangiz, 350 dollarni 100 dan shu mas'ul moliyani olar edi. Agar 400 dollar bo'lsa 400 dollar 100 dan olar edi. Hozir bo'lsa shularga 100 dollar qiymat tayin qilgan. Bular bir taxfifi moliyotini ko'rsatadi. Yo asnofi ko'chakka masalan 1,5 fisat, fikr qilaman 1,5 fisat, biz endi asnofi ko'chakdan rahbarlik qilmaymiz. Mana shu ma'lumotim bo'yicha aytaman, 1,5 fisat ularni moliyoti bor edi, ularni 0,5 fisatga tushirgan. Ammo fe'li davlatga birebir shu moliyot hisob bo'lib olinadi, uning uchun mizoni moliyadi yuqori ketadi. Sobiq davlatga buni hisob qilib ololmar edi misoliga. Siz oldinroq aytdingizki, sodirot bu borada ko'paygan. Ya'ni taxminan qancha ko'paygan, bir fisadi bera olasizmi? Sodirotga masalan biz yillik 2 milyard dolar yo 1,5-2 milyard dolarga yetishganmiz ki, sobiq davlatda bu 1 milyonlarning pastki edi bu nima sodirot mizoni. Hozir bo'lsa biz taqriban yana nima 1,5 milyard yo 2 milyardga yetishgan bizda sodirotimiz. Bu sodirotlarimiz masalan Nushoba ko'p ketyapti, shodir Afg'oniston, qovun, meva-i xush, charm, sabzijot, degi buxor, shirinbo'ya, ustug', kunjut, mana bu narsalar Afg'onistondan zug'olisang, bular Afg'onistondan ketayotibdi. Va bizlar ham bu mavzuga eng o'rtoq tijoratda ham birinchi pozlisdi. Shuki sodirotni qandoq, buni mizonini qandoq ko'tariladi. O'sha uchun biz ko'p markaziy hukumatdan, mahalliy hukumatdan mavzularga ko'p tabodil nazar qildik, ba'zi suratlarni ijod qildik. Inshaalloh umidvorlik ko'pki, sodirotni ko'paysak, sodirotga Afg'onistonga past nima asor ketiradi. O'sha uchun bizning birinchi
nimamiz shu planimiz shuki sodrotni ko'tarish, mezonni ko'tarish. Endi ko'proq bular qaysi mamlakatlarga olib ketilyapti? O'rta Osiyo mamlakatlarimi yoki boshqa mamlakatlar? Sodrotlarimiz ko'proq Pokiston, Hind, Chin, Emirati Arabi, Turkiya, O'zbekiston, Rossiya bularga oz. Eng ko'pi bizga shu Pokiston bo'ladi, Chin bo'ladi, Turkiya bo'ladi, Emirati Mutahida bo'ladi. Hatto Yevropa ham hozir bizni tojlarimiz ba'zi meva qush tuzalgan shularni mevalari, qushlari hatto Yevropa ham hozir ketadi. O'shanday biz sizga bir misol bersam, 1402 yil quyosh yilida 3 rubl avvalida bizni sodirotimiz 1,3 milliard dollar ekan Afg'onistonda. Vordotimiz ham ayni shaklda 6,2 milliard dollar ekan shu 1402 yilda. Mana shunday hozir bo'lsa, manimcha mana shu vaziyatlar, vaziyatoy siyosiy, shu mushkulotoy siyosiy hal bo'lsa, manimcha tijorat faoliyatlari yaxshi o'zgaradi, yaxshi bo'ladi. Shu hozir ham kunba kun bizning tahlilimizga ko'ra yaxshi bo'lmoqda. Balx, buni endi Afg'oniston va O'rta Osiyo davlatlari uchun bir darvoza sifatida foydalaniladi, tijoriy darvoza sifatida. Mazori Sharif yo umuman Balx va shamoliy viloyatlarda bu tijorat bo'limida qanday o'zgarishlar kelgan? Bu haqda aytib bersangiz. Endi Mazor Sharifni bilasiz, Hayraton bandari Hayraton yo Hayraton gumrugi Afg'onistonning eng buyuk gumruglaridan bittasi. Ko'p katta bir ta'sisotga ega Afg'onistonda Hayraton gumrugi. Chunki eng mana shu foiz yo'li Hayratonga keladi. Eng katta, eng buyuk foiz xatiga ega Hayraton. Mana shu nuqtai shu mavodi xo'rokining eng ko'pi Hayratondan o'rit bo'ladi Afg'onistonga. Misli bug'doy, unu, zig'iro, yog'u, mana shu narsalarni ko'pi Hayraton bandaridan keladi. Tabiiyki, Hayraton bandari tunav ham, bugun ham, bundan so'ng ham shu O'rta Osiyo darvozasi bo'ladi va bu zarfiyat boshqa bandarlarga ham yo'q. Va umidvorlik ko'pki, bu bandarni biz necha peshniyotlar ham berdik davlatga, 24 soatda bu bandar ishlasin deb. Nima uchunki ko'proq bu muomalat tujumini ko'tarish uchun faoliyat tijoratini ko'p tezlashtirmoq uchun biz fe'li davlatga, hukumatga peshniyot berdikki, shu bandarni 24 soatda bo'yicha ishlatsak. O'tganda bir oymi 2 oy ilgari O'zbekistondan ham bir hayat kelgan edi, bir tijoriy hayat kelgandi. O'shalarga ham biz peshniyot berdikki, boyat Ayrotondi bandarini ikki tomonlama ishlamasa 24 soat yana bir foydasi yo'q. Bu ikki tomonlama 24 soat ishlasaki foydasi bor. Ularga ham peshniyot berdik, sizlar ham shu bandarlarni 24 soat ishlataylik deb. Hamma tarafdan, ham o'z davlatimiz, hukumatimiz tarafidan, ham O'zbekiston hukumat tarafidan buni yaxshi qiziqlik bilan qabul qildilar. Umidvorman, yaqinda bu bandarni 24 soat ishlashga boshlasa, bundan ham ko'proq tijoriy faoliyatlar yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Ko'proq Afg'onistondan endi O'rta Osiyo mamlakatlari, ayniqsa O'zbekistonga nima olib ketilyapti? Buni endi so'nggi vaqtlarda bu sayyor harakatlar ko'paygan ekan, 24 soat faoliyat qilishi kerakligini taklif qilgansizlar. Tabii ki endi Hayratondan ko'proq bizda varidotimiz bor. Misoliga bizning yillik Hayratondan dar hududi 9 milliard afg'oni varidotimiz bor. Nimadan sodirotimiz ham bo'lsa 5 milliard taxmin. Endi bizda Hayratondan sodirotimiz ham nimalar? Mana shu kachovlu ketadi. Misoliga tranzit yuklar bor Pokistondan bu yoqqa tranzit mana shu kino, molta, shu zotlar ketadi, tranzit o'tadi, piyoz ketadi bu yoqdan ba'zi vaqt. Nushoba ko'p ketyapti. Shu hozir bizni afg'on vatan nushobalarimiz juda ham yaxshi bozor topgan. Mana shu Qozog'istonda bo'lsin, O'zbekistonda bo'lsin, ko'p yaxshi sotilib yotdi. Ko'p yaxshi, ko'p katta hujumlarda biz shu hozir sodirotimiz bor nushoba, shu pishvorlarga. Umidvorlik inshaalloh ko'p. Agar amniyat shu shaklda, shu manvolda inshaalloh davom etsa, umidvorlik ham shunga va vaziyatoy siyosiy ham jome jonim ham hal bo'lsa, inshaallohki tijorat yaxshi bo'ladi deb o'ylayman Afg'onistonda va bundan ham ko'ra yaxshiroq bo'ladi deb umid qilaman. Tijorat yaxshi bo'ladi degan umidda ekansiz.
ko'proq endi shu tijoratni rivojlantirish, ayniqsa mana bu Balx Afg'oniston shimolida bir tijorat markazi. Bu viloyatni rivojlantirish uchun nima qilish kerak? Qanday rejalaringiz bor? Qanday takliflaringiz bor? Bilasizku, tijoratda birinchi hozir birinchi dunyoda hamma dunyoda birinchi bilasizki, shu mavzuot ravobit diplomatsiyasi eng muhim shu. Ravobit diplomatsiyasi u siyosiy bois bo'ladiki, ravobit tijoratda inkishof qilsa. Agar ravobit tijorati inkishof qilmasa, boshqa davlatlar buni shu hozir hech davlat o'ziga o'z tanovligi mana bunga muqtadir emaski, tijoriy faoliyatlarni yuksalsa. Ol borish kelishlar, vorido sodirotlar borki, shu nimani mizoni faoliyatni yuqori qiladi. Va degan misol mana tojirlarimiz, katta sarmoya, buyuk sarmoyadorlarimiz Afg'onistondan, xorij Afg'onistonda yashaydi. Har mushkulotdan ham Afg'onistondan ketdilar. Ularni keyin qaytishi ular uchun biz nima qo'limizdan kelganini qilib yotibmizki, ular past qaytsa, Afg'onistonga sarmoyaguzarlik qilsa, bilog'ida beri kel sarmoyaguzarlik qilsa, bu millatga sarmoyaguzarlik qilsa, bizning millatimizni haqqi borki ular sarmoyalardan istifoda qilsa, bizning millatimiz haqqi borki ularni ishlaridan mustafid bo'lsa, beri kelib sarmoyaguzarlik qilsa. Ki mutaassifona xo o'zlaringiz hamma shohidki, o'tgan davlatda shu oxir paytlarda shu noamliklarning ko'p shadid noamliklar sabab bo'ldi, ba'zi tujorlarimiz, buyuk tujorlarimiz majbur mamlakatni tark qilsa yo ketsa, binobarin har daloilki bo'lsa, umidvormanki yangi hukumat shu zaminani musoid qilsa, qanaqa qiladi bu zaminani boy musoid qilsa, bu yo'lni topsa, hukumatni ishi yo'q shu turlarni bir aytishi bor, hukumatni vazifasi deydi nima mushkul tavlid qilmoq mushkul emas dedi, mushkullarni hal qilmoq vazifasi dedi. O'sha uchun mana aytaman, hukumat fe'li shu mavzularni bo'yin shu tojlarni past qaytishi uchun, agarchi bular bizlar bilan har doim o'zlari ham bizni mana shu boraga jalsalar oladiki, tojlarni bo'yin keyin qaytarsak, sizlar bularga gaplashinglar, biz har nava hamkorlik, har nava suvlat desa, biz olib kelamiz, keyin qaytsin, berga sarmoya, bizni o'zimiz ham bir xalq bo'lib, bir Afg'onistonni bir fuqarosi bo'lib, hamma tojorlarimizdan xohish qilaman, vatanga qaytsa, beri sarmoya, har bir mamlakatni o'zini qiyinchiliklari bor, yaxshiliklari ham bor, musbat jamlari bor, musbat manfiy jamlari ham bor. Biz bu mani o'zimni chimashimni sababi shu, bu biz bu millat bilan yaxshi kunlardan bu havoni, bu nimani tanaffus qildik, bu yomon kunlardan bular bilan bo'y dedik, tanaffus qilsak, yomon kunlardan bularni ham boshda bo'lsak, va bu bilan shu mafkura bilan, shu afkor bilan millatimiz, mardimiz yonidamiz va umidvorman har bir vatandoshimiz shu mafkura bilan yana qaytsa, kelsa, beri sarmoyaguzarlik qilsa. Endi mana siz aytyapsizki, hukumat ham, joriy hukumat ham harakat qilyapti, sizlar ham. Nega endi bu tojirlar yo sarmoya yotqizuvchilar Afg'onistonga qaytmayapti? Endi shuni ham meni aytishimcha, shu eng katta yana shu masala, shu ta'mini ravobiti siyosiy da shu ravobiti diplomatsiya, o'shalar ko'pi tojlar ham manimcha biz gaplashamiz, shu mavzularni kutib turibdi. Shu mavzular hal bo'lsa, nima bo'lsa deb shu ko'rishlari bor. Endi ba'zi vaqtdan bilasizku, ba'zi mavzularga shu bir joyda bir tark qildingiz, keyin qaytishingiz ham yana mushkul bo'ladi. Bir borasiz, bir kishvaridagiga bir o'zingizga bir sistem qurasiz, yo bir muddat vatandan chiqasiz, ketasiz, past qaytish yana shundoq, ketishingiz qanday zamon olsa, past qaytish ham shundoq zamon oladi. Va ba'zi tojlar qaytib ham yotibdi. Misoliga ba'zi katta tojlar, buyuk tojlarimiz o'zlariz shohidsizlar, kelib ketib yotibdilar. Agar o'zlari Afg'onistondan bo'lmasa, yana ham kelib ketib yotibdilar, ishlari birga davom etmoqda. Bir tadod tojlarimiz keyin shu tojiroyki voqe tijorat qiladi, bir tadod tojiroyki misoliga aytsamki, agar mundoq tojiroy voqe emas edi, ular mumkin kelmas, ammo tojiroy voqe katta buyuk tijorlarimiz kelib ketib fe'lan sarmoyaguzorlari davom etmoqda. Inshallohki boshqa tojlardan kelishini, yo sobiq vaqtlardan Yevropada, Saudiya Arabistonida, mana Imoratda, tanho bu davronda emas, yillar bo'yicha o'rlarda yashagan tojlarimizga man sizlar televizion orqali seslanaman, qaysinlar kelsin, mushkulotlar tabiiyki bor,
kelsin belgi vataniga sarmoya guzori qilsin, mardumiga sarmoya guzori qilsin, shu millatiga xizmat qilsin deb qaytishlarini so'rayman sizlar televizor orqali. Inshallohki yaxshi tushunaylik deyman, yaxshi fikr qilaylik vatanimizni obodligi, vatanimizni o'rinligi uchun hammamiz qo'lni bir joyga berib ishlashimiz kerak. Umidvormanki yaxshi bo'ladi. İçkerde tavlid kılayatken adamlar bilen, dekanlar bilen hem sohbet kılganımızda, bu yok ki onlar ayıtı yaptı. Afganistan'da işlep çıkarılgan şu matallar, şu hariciler alıp kılayatken şu mahsulatlar bilen rekabet kıla almaydı. Bu şey için hem arzon narxda satılgan da bizim şu mahsulatımız satılmayı kaladı. Hatta biz bunu şu öz narxı hem satılmayımız degen taşvişlerini bildiriyordu. Bu mavzular bizga doim peshnodlar o'toqqa bo'ladi, sab bo'ladi. Biz mavzularni tahlil arzobi qilamiz, so'ng kerakli marjalarga uni peshnod etamiz. Ammo ba'zi masalan ba'zi mahsulot ki tavlid bo'ladi, vatanga bilasizki, mavodi xomi xorijdan keladi. Har bir dunyoda mavodi xomi xorijdan kelsa, tabiiyki qimmatlarini ular kontrol qilishi nomumkin, ya'ni chunki mavodi xomi yuqori kelsa, bergan mavod tabiiyki yuqori ketadi. Ammo misol bavodoy xo'rokida misli mana shu hozir Afg'onistonda ko'p mashalloh mana silo fabrikati tavlidi un tuzalgan. Bular uchun biz necha martalar peshniyot qildikki, shu bug'doyni tarifi gumrukisini boyat tushirsa, ya'ni xom bug'doy kelishini ko'proq boyat muhayyo qilsa, zaminasini shu fabrikalar ishdan qolmasa, shular tavlid qilsa. Va bularga bu hukumat filimiz bunga yaxshi nima ko'rsatdilar, musbat javob qaytardilarki, bu mavzuni uchun ishlaymiz, bu mavzu uchun qulaylik keltiramiz deb. O'shanday boshqa masalan mahsulot ziroatimiz bor, xudoga shukur yaxshi xorijga ketadi. Misol kunjut, ustuq, pista, mana bular eng yaxshi xorijda, shirinbo'ya, qolin, deg'ibuxor. Mana aytdi biroz avval aytdi, mana biri sifatli mo'l tavlid qilsa, man necha shu seminarlar bo'ldi, tojlarni yig'ilishlari nimalar bilan aytdim, sifatli mo'l tavlid qilsa har joyga sotiladi. Mana hozir bizning nushova mana shu ichajak nimalarimiz eng sifatli tavlid bo'ladi. Hozir bu Amerikagacha ketdi, bilasiz, xabaringiz bor. Mana shu hozir O'zbekiston bo'lsin, Qozog'iston, Rossiyagacha hozir ketadi shu nushova. O'sha uchun bir sifatli tavlid qilish kerak. Bir ham xorij bilasiz-ku, o'tganda mani bir peshniyodim bor edi, man aytdim shu standart so'zi tavlidot ham ko'p muhim. Hozir ba'zi mamlakatlar bizni mahsulotlarimizni standart bo'lmagani uchun ham olmaydi. Masalan, bastabandlik bor, packaging bor, hammasi bular muhim. Man buni o'tganda davlatga buni peshniyod qildim ki, bular mavzuga tojlar bilan bo'lgan hamkorlik bo'lsa, tojlarga ogohlik bo'lsa, va hatto ba'zan buni ba'zi majburiyatlar o'rtaga olib kelsak, davlatlar shu ishlarni bo'lish standartlarni ijro qilsa. Misoliga hozir Afg'onistondan bir yuk xorijga ketsa, hozir xorijda o'zingiz bilasizku, yukni tushirish hammasi palitka bo'yat bo'lsa, uni forklift tushiradi. Endi Afg'onistondan bunaqa agar bu yerdan chiqish yuklar bo'yat hammasi palitka omoda bo'lsa, ko'p mamlakatlarga hamol yo'q, forklift bilan tushiradi. O'sha uchun bir standart so'zi, biz shu boraga ham ishlab yotibmiz, barnomalarimiz bor, peshniyodlarimiz bor. Tojlarga ogoydiy bor, ma'lum ogoydiy beradi biz. Inshallohki yaxshi bo'ladi deb o'ylaymiz faoliyat, tijoriy faoliyatlar. Barnomamiz shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Yana uchrashguncha sog'u salomat bo'ling.